Matiz. Yil 2009 yılı ishlab chiqilgan bu 3 ta ligadan ekonomni variantidan bir-bir ko'ramiz. Motor qismidan boshlab metan gaz zonati qo'yilgan mashinaga zapravka joyimiz. Aka motor qanday mo'yimaydimi? Ishlash yaxshimi aka? Ishlash yaxshi. Zavodskoy diskalarda balonlarni xolat yap-yangi mexki balonlardan qo'yilgan mashinaga. Shunga qilib qo'yilgan salon qismini ko'ramiz. Elektronik stiklopodyomnik, polik tayyorlangan, linolom qilishgan, chuqur taqilgan. Salon qismida ko'rinishi. Audio sistema kolonkalari bor mashinani, probegi 239 000 km yo'l yurgan mashina. Yurgani halol aka? Spidometr ishlaydimi? Ha, ishlaydi. Yaxshi. Ochilganmi orqasi? Orqa tomonlarini ko'ramiz. Ochilgan ekan aka. Qanday kolonkalardan qo'yilgan mashinaga temir metan gaz, zapaska balon joyida. Aka, xadoy korobkada xarajat yo'qmi? Yo'q, yo'q. Bez xarajat aka. Motor mo'yimaydimi? Yo'q, yemaydi, yaxshi. Xo'p, kraskasi qayerlarda bor aka? Yo, polni bo'lganmi? Yo'q, aka, anig'ini bilmayman lekin. Asta bo'lgan payt so'rab, surishtirib, ustiga ko'rsatmagan bo'lsa? Dadam olganda. Ha, uydagilar olganmi? Uydagilar olgan. Polni bo'lmaganmi aka? Yo'q, yo'q, polni bo'lmagan. Polni bo'lmagan-a? Almashgan joylarni siz bilmaysiz. Yo'q. Demak, Olaykodan ustasiga tekshirtirib, ko'rsatib olsa bo'ladi. Ha, aka, demak, tekshirtirib, ustoq qilib. Narxini qancha ro'ysa aka? 4 deyapmiz, kelishtiramiz. 4 deymi? 4 ga balans ro'ysa lekin aka. Yaxshi, kelishamiz aka. Ko'nglingiz necha bozor narxi qildimi? Bozor narxi qildim. Necha qildi aka, nechaga bermadingiz? 28. 28 millionga beramiz. 2800 dollarga bermadingiz demak. Kelishib berasizmi aka? Qancha qo'ysa berasiz? Yo, bermaganingizga berasizmi narx qilsa? Ya, ozroq qo'ysa beramiz. Qancha qo'yish kerak? 100 mi? 100, 200 mi? 100 qo'ysa berasiz sizga demak. Beramiz. Variant batareyka iloji bormi aka? Yo'q aka. Pulni naqdmi faqat? Naqd. Telefon nomeringiz? 93lik 344 349 4938 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib olishingiz mumkin. Matiz. Yil 2008 yilda ishlab chiqilgan mashina. Bir-bir ko'ramiz. Motor qismidan boshlab propan gaz zonati qo'yilgan mashinaga. Aka, motor mo'yimaydimi? Motor bo'lgan. Qilib chiqamiz aka yaqinda. Xo'p, aylantirib ko'ramiz. Zavodskoy diskalarda balonlarni holat yangi, mexki balonlardan qo'yilgan. Salon qismini ko'ramiz. Xo'p, salonimiz prosto ekan, polik tayyorlangan, o'zlarining chuqurlarida salon qismini ko'rinishi. Xo'p, audio sistema o'zgartirib qo'yilgan ekan, probegi. Aka, probeg to'xtab qolganmi? To'xtab qolgan. To'xtab ishlamaydimi? İşlemiyor. Spidometr ishlaydi, bonus ishlaydi. Gidravlikasi bor, lekin prostoy bo'lsa. Xo'p, yaxshi. Ko'ramiz. Mana tabletka gazlardan qo'yilgan mashinaga. Qo'llarni ham holati yaxshi. Xadoy korobkalar qanday aka? Zo'r. Xarajati yo'qmi aka mashinani? Kraskasi qayerlarda bor? Kraska. Polni bo'lganmi yo'q? Yo'q. Polni bo'lmaganmi? Kirlosda bormi? Oldi chap tomon krilo. Chap taraf. Chap taraf krilo, yana qayer kapotami? Kapotga ustiga lak sepilgan. Faqat lak sepilgan. O'chib ketgan. Bu krilo almasmaganmi aka? Yo'q, almasmagan o'zini. O'zniki. Eshikka ham o'tganmi kraska aka? Oldi eshikka. Qo'lga joyradimi? Aka, mayda ichida pitnolari bor, oldar qasib ketdi. Ha, kim pitnol bo'lgan aka? Qatuqdalar bo'lmaganmi aka? Narxini qancha beribsiz? 3.5 deb. 3.5 beribsiz. Kelishib berasizmi aka? Kelishib. Bozor narx qildimi? 3100 so'm. Bozormi? Yaxshi narx bo'libdi-ku. Yo, narsa qilishgandir-da? Yo'q, narx. Narxga beramiz. Shu bermaganingizga berasizmi narx sarsa aka? Hozir fikrimda. Qancha qo'yish kerak sizga? 100 qo'ysa berasizmi? Kelishadi. Gaplasa bo'ladi. Variant batareyka. Bir oyga, 2 oyga bo'lsa beramiz narsaga. Narsaga faqat 2-3 oyga kutasiz demak. Yilni ichi. Telefon nomeringiz aka? 94. 94lik? 2008. Kinchi? 487. 487. 68. 68. 14. 14 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib olishingiz mumkin. Matiz. Yil 2005 yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Bu 3 ta ligidan, prostoydan, xo'p, bir-bir ko'ramiz. 13lik diska balonlardan qo'yilgan mashinaga holati yaxshi, mexki balonlardan qo'yilgan. Salon qismini ko'ramiz. Elektronik stiklopodyomnik, polik tayyorlangan, holat taqilgan. Salon qismini ko'rinishi. Standart audio sistema. Probegi 206 000 km yo'l yurgan mashina. Aka, yurgani halolmi? Spidometr ishlaydimi? Salon qismini ko'ramiz. Metan gaz zonati qo'yilgan mashinaga zapravka joyimiz.
Atormu yemeydi belki? Ses yaktı mı? Aka, xadoy korobkalari qanday? Yaxshi. Xarajat yo'qmi aka? Biz xarajatmi? Kraska qayerlarda bor aka? Oynadan pastda asfalt bo'lgan. Oynadan pastda shponli bo'lgan-da, tamdan pastda. Qatoqda bo'lmaganmi aka? Jumma. Udar bo'lmaganmi mashinani? Yo'q, udar yo'q. Almashgan joy yo'qmi? Yo'q, bormi almashgan joy? Biz ham olganmiz, 2 oymi bo'lyapti. Ha, ya, ular ko'dam tekshirtir bo'lsa bo'ladi, demak. Bemalol. Xo'p, narxini qancha deyapsiz? 3300 deyapsiz, kelishib beramiz. Bozor narxi nima aka? 2900 xalqa 3000 nasiya bo'lyapti. Nah, kelishib qilib berasiz. 3000 ramni o'tib beramiz. 3000 mi? Ha, 50 dollarni o'tib beramiz. 3000 nami? 2900 ekan da ko'ringiz nasiya. Bo'ladi? Bo'ladi, kelishib. Variant batirga iloji bormi aka? Yo'q. Faqat nasiyam bo'ladi. Telefon nomeri 88-lik 405-73-73-78 raqamlariga bog'lanib kelishib olishingiz mumkin. Matiz, yil 2009-yilda ishlab chiqarilgan mashina, rangi novot rang. Bir ko'ramiz. Metan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga, mana zapravka joyimiz, mashinamiz luks konditsioner, lekin konditsioner ichib qo'yishgan ekan. Xo'p, ko'ramiz. Zavodskoy diskalardan mashina, balonlarning holati yangi. Salon qismini ko'ramiz. Elektron stiklo podyomnik, polik taylangan, chuqur taqilgan. Salon qismini ko'rinishi. Audio sistema o'zgartirib qo'yilgan, probegi 355 000 km yo'lgan avtomobil. Video registratorlari bor mashinani. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Kartochka o'zaki. Temir metan gaz, zapaska balon joyida, ularning ham holati yaxshi, akkuratni turibdi. Xadoy korobkasi ish yo'qmi aka? Yo'q. Biz xarajat mashina, motor mo yemaydimi? Yo'q. Kraska qayerda bor aka? Kraska polni bo'lganmi? Polni. Lodichka. Lodichka bo'lgan-a? Bu sariqda yurmaganmi taksida aka? Yo'q, yo'q, sariqda. Udarlar yo'qmi, qattiq udarlar? Almashgan detallar bormi? Endi mana qara-qaralar almashganlar. Yo'q, endi kapotmi, krilomi, ishimi? Ha, yo, almashganlar. Tomdan past lotichka tipli. Almashmaganlar detallar demak. Narxini qancha deyapsiz aka? 3800 deyapsiz. 3800 deyapsiz. Kelishib berasizmi aka? Kelishib. Necha qilib berasiz naqd pulga aka? Naqdga bo'lsa 3400 oxiri beraman. Tushunyapsizmi? 3200 lik gapirsa bo'ladimi naqdga? Bozor 3200 qildimi? 100 qilsa berasizmi 3300 ga aka? Variant batergacha. Narxkan faqat. Telefon nomeringiz? 90-lik. 251. 21. 86. 86 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Matiz, yil 2012-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Bir-bir ko'ramiz. Motor qismidan boshlab, mashinamiz luks konditsioner, propan gazlar o'rnatib qo'yilgan mashinaga. Aka, konditsioner ishlaydimi? Konditsioner ishlaydimi aka? Konditsioner ishlasa ekan. Xo'p, karmetal diskalardan qo'yilgan, balonlarning holati yangi, mexki balonlardan qo'yilgan. Salon qismini ko'ramiz. Mana elektron stiklo podyomnik, polik taylangan, chuqurlar taqib qo'yilgan, yaxshi chuqurlardan. Salon qismini ko'rinishi. Audio sistema standartni o'zniki, probegi 58 000 km yo'l yurgan mashinamiz. Aka, spidometr halol 100%. Medical pultlari ham bor mashinani. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Bitta bagaj ham ko'rsak bo'ladimi aka? Kartochkalar mı? Tak, tabletka gazlardan qo'yilgan avtomobilga holati yaxshi. Akkuratni turibdi mashina. Qadoq qaroqlar ishi yo'qmi aka? Pes xarajatdan motorlar ham yaxshi. Hali ishakli meni shunday tamomlandi. Gap yo'q. Kraskasi qayerda pitno bor deysiz aka? Shukrlarga bor mana shu yerda. Keyin ikkita eshikni o'tkazdik. Pitno bo'lgan faqat aka, almashmagan joyi. Detallar radnoyda. Narxi qancha aka? Narxi 4000 aka jon kabi. Qancha aka bor? Necha qilib bersiz bo'lsin? Kelib ko'rsin, gaplashamiz. 100-200 o'tamiz. 4000 naqd sansa bo'ladimi? Bir sanashda. Qancha qo'ysa beradi? 4300 mi? Variant bartergacha. Bo'ladi. Iloji bor demak. Telefon nomeringiz aka? 91. 91lik 528. 03 30 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin.
Matiz. 2009 yılda ishlab chiqarilgan mashina. Rangi metallika. Motor qismini boshlab ko'ramiz. Xo'p, metan gazonat qo'yilgan 3-chi pokoleniya mana zapravka joyimiz. Aka motor qanday ishlashi? Motor yemaydimi? Yo boshlaganmi? Yemaydi, demak. Xo'p, zavodskoy diskalarda balonlarning holati yaxshi. Yaxshi balonlardan qo'yilgan. Shunga qilib qo'yilgan mashinani. Salonimiz prostoy. Polik tayyorlangan, chiqol taqilgan mashinaga salon qismini ko'rinishi. Xo'p, standart audio sistema, probegi 83 000 km'ni ko'rsatibdi. Aka to'xtab qolgan spidometr. Almashganmi? 83 000 turgan mashina. Xalon aka yurgani. Organizda shuni 79 000. Organiz 79 000 turdi. Ishlayaptan demi? Olaykodan tekshirib olsa bo'ladi demi? Xo'p, orqa tomonlarni ko'ramiz. Temir metan gaz, zapaska balon joyida. Aka, xadokar qoladi ish yo'qmi? Xarajat yo'qmi mashinani? Motor mo yemaydimi aka? Kraskasi qayerda bor aka? Kraskasi. Petno bor. Petno qayerda bor? O'nta mondami? Eshikdami, krilodami aka? Eshikda. Olda eshikdami? Ha. A, mana shu yerdami? Mana o'zi bilinib turibdi, mana shu petno bo'lgan ekan. Yana qayerda bor aka? Bugün çok rahat mı? Kapot krolları rahat mı tuttum ki? Narkın kaç sürüp siz? Turminga balan kör ki? O zor narkı kılın mı ki? Ne çıkıldı bu oldu? İçerim. Vermediniz mi? Nasıl kılıçtı mı? Narkı vermediniz mi? 100 koçta veririz mi 3600 ki? Kilişen. Kablosu bulan mı? Bayram barteri geçecek ki yarın bir fogon bolu verirsin. Fakat narkı yan pulu. Telefon numarası? 93'lik. 241. 59-96 59-96 rakamlarına bağlanıp geliştirebiliriz mümkün. Matiz'in yangi roqdan soraganlar için bana 2017 yılda ishlatib qolgan avtomobil. Ko'ramiz, motor qismidan boshlab metan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga zapravka joyimiz. Motor qanday aka ishlashi? Moyimaydimi? Probeg qancha bo'lgan? Probeg qancha bo'lgan? Zavodskoy diskalarda balonlarni holati yap-yangi yaxshi balonlardan qo'yilgan. 150 3000, 153 000 km yo'lilgan mashina. Salon qismini ko'ramiz. Mana prostoy salonimiz ham polik tayyorlangan, chiqolar taqilgan, salon qismini ko'rinishi. Audio sistema standartni o'zining turibdi. Probegi 153 000 km yo'lilgan. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metan gaz. Zapaska xo'sh beriladimi aka? Zapaska xo'sh beriladi. Qadoy korobkada xarob bo'ldi. Korobka motor hammasiga javob. Kraskasimi? Kraska qayerda bor? Aka, kraska to'l krilosda bor, bu orqa krilo petnichasi bor, almashmaydi. Oldi krilo bilan qayerga bor? Mashinada bor aka. Mashinada. Mashinada bor. Krilo olmasanmi? Oldi krilo yo'q, undan kichik petnichasi bor. Kapot o'tmaganmi? Yo'q aka. Narxi qancha turibdi? 4,5 ming so'rayapsiz aka, kelishsa beramiz. 4,5 ga balan aka. 3800 ga qaptasa bo'ladimi narxga? Aka, 4000 ga bermam, 4100 dollarga beraman. 4000 ga ham bermadingiz aka? Narx. Yo'q. Narxga. Donatsiya qilishdimi? Yo, narxga narxga aka. To'lish so'raymizmi? 4100 aka. Variant barterigacha. Variant barter qilamiz. Boshdan qancha berish kerak aka? 1000 lar berib qo'ygan bo'lib bersa bo'ladimi? 1000 lar bo'lsa bo'ladi. 2000 berish kerak boshdan. Telefon nomeringiz. 94-lik 656 4028 4028 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Matiz Best 2010 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Bir-bir ko'ramiz, motor qismidan boshlab. Xo'p, metan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga zapravka joyimiz, mashinamiz luks konditsioner. Aka, konditsioner ishlaydimi? Xo'p, yaxshi. Zavodskoy diskalarda balonlarning holati o'rtacha. Salon qismini ko'ramiz. Mana elektronik stiklo podyomniklar polik tayyorlangan, uzun radiali chiqollarda avtomobil. Salon qismini ko'rinishi. Audio sistema standartni o'zining turibdi. Probegi 140 000 km yo'lilgan mashina. Spidometr ishlaydimi aka? Yurgani halolmi? Halol. Orqa tomonlarni ko'ramiz. Kalit bilanmi? Orqa tomonlarni ko'rinishi. Temir metan gaz, zapaska balon joyida, qo'llarining holati yaxshi. Motor mo yemaydimi aka? Ishlash yaxshimi? Xadok korobkasichi? Yaxshi. Xarajat yo'qmi aka mashinaning?
Без харажат? Без харажат, айда бери. Краскасы ба, аке? Краскасы детал алмашылмаган, 30-40% краскасы бар. 30-40% краскасы бар жана. Алмашкан деталар жок аке, удар болмаган машина. Нархын канча жүрөсүз? 3800. 3800 ме? Келсе берасыз аке? Неч кылып берасыз аке нарх пулга? 3600. Түшмөсүн башка. 3.5 кылсак чыксак тоголо аке? 3.5 бермейм. Бермедиңиз ме? Бөлүшү 3600 ме? Вариант бартерге аке. Айтыңыз. Капласа болот, бошуна канча 1000 берип койгон болуп берсе болот. 2-3 ойга да, кейин барам. 2-3 ой кутасызбы? Көбөм. Оп, телефон номерсиз аке? 97 97лик 396 71 72. 71 72 ракамдарыга боглонуп келиштирип болушуңуз мүмкүн. Matiz Best 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Bir-bir ko'ramiz, motor qismidan boshlab. Mashinamiz lyuks konditsioner, propan gazonat qo'yilgan mashinaga. Konditsioner ishlaydimi? Aylantirib ko'ramiz avtomobilimizni. Karmetal saka diskalardan qo'yilgan, balonlarning holati o'rtacha, salon qismini ko'ramiz. Elektronik stiklo podyomnik, poliktaylangan mashinaga chiqovlar taqib qo'yilgan. Потолокларын ем аликантаро кылып, аккуратно кылып коюшка апшыга кылып, аудио система өзгөртүп коюлган, пробеги 128 000 км жүргөн автомобиль. Аке бу жүргөнү халолмы? Иштейдими спидометри? Ай. Жакшы, орка томолорун көрөмүз. Мына жакшы колонкалардан коюлган автомобилге газыбыз, таблетка газлардан коюлган. Аке кадой коробкаларда каражат жокмун? Жок. Без каражат машина? Без каражат. Мотор моюмайдабы? Жок. Краска 3010дан алмашкан. Ада боям. Жогуну алмаштыргансыз. 3010дан алмаштырдым өзүм. Тыккымайды. Краска кайда болгон? Краска орка крылосто петлосу бул. Орка крыло болгон факат. Яны крыло болгон. Удар болмаган. Боюнча родной болгон? Орка крылосто петлосу. Олду капот крыло родной төттү. Жок, болгон жерде да родной. Удар болмаган. Нархын канча жүрөсүлөр? 4.5 ми? 4.5 ми? Келсе берасызбы? Нах бөлгөн эч кылып берасызбы? Нах келсе берамыз. 4300, 4400. 4000 нах санаса болот, бир санаста. Жок, булай. Ойдо, канча кошуш керек төргө? 200-300 кошсоңуздар болот. 200 да койсо берет, 2200 деген. Вариант бартерге ачак, иложу барбы? Капласа болотбы? Поштан канча ке 1000 берип койгон болуп берсе болотбы? 1.5дан вип чыгат. А 1.5 бериш керек поштадан. Вип болсо. Телефон номерсиз аке? 91-544-544 47-44 47-44 ракамларыга боглонуп келиштирип болушуңуз мүмкүн. Matiz Best 2013-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Bir-bir ko'ramiz, motor qismidan boshlab. Xo'p, mashinamiz lyuks konditsioner, metan gazonat qo'yilgan, zapravka joyimiz. Aylantirib ko'ramiz. Zavodskoy diskalarda balonlarning holati o'rtacha holatda. Салон кысмына көрөмүз. Пробеги 164 000 км жүргөн автомобиль. Аудио система алмаштырып коюлган экен, өзгөртүп, поликтайланган машинага холаты жакшы, аккуратно турупту. Электронный стекло подъёмниктер поликтайланган, чехол такылган машинага салон кысмына көрүнүшү. Орка томолорун көрөмүз. Темир метан газ. Запаска балон жойду. Айкен кадой коробкаларда каражат жокмы? Жок. Без каражат машина? Мотор моюмайдабы? Жок. 100% жооп, мотор, кадой коробкалар 100% жооп. Оп, краскасы кайларда бар аке? Полный тоздон аке. Умма сепилген жок. Жок. Нархын канча жүрөсүз аке? 5000 савдосу. 5000га баланс жүрөсүзбү? Жок, нормальный аке. Озон нарх кылдыбы? Уйдан кылдыбы, бермедим. Нечиге бермедиңиз аке? 4600. Жакшы нарх болуптуку. Насия кылыштымы жок? Савдо насиясы бар. Нахка нече 4.5 нах санса болот аке? Бир санасы. 4600 болсо берем аке. Болуш 4600 ме аке? Вариант бар терге аке? Капраса болот ме? Болот. Поштан 2000 берип, жок 1000 ме? Канча бериш керек? 3000 бериш керек. Бошка мошонго бар терге. Болот. Эмне үлөтү бар деме? Телефон номерсиз аке? 94. 94лик 241 07 22. 22 ракамларыга боглонуп келиштирип болушуңуз мүмкүн. Matiz'in navarot qilingan tayyordan olaman deganlar uchun mana 2013-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz navarot qilib chot qilib qo'yilgan. Hozir bir-bir ko'ramiz navarotlarini. Mana lupalar qo'yilgan mashinaga motor qismidan ko'ramiz. Metan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga mana zapravka joyimiz. Aka probeg qancha bo'lgan? 130 000 km yo'l yurgan mashinamiz.
kar metal diskalardan qo'yilgan avtomobilga balonlarni holati yaqingi yaxshi charm qoballardan qo'yishgan. Tonirovkaga ruxsati bormi oldiga? Bor. Ruxsatlariga ham bor ekan. Mashina polni kruговой shumka qilib qo'yilgan. Salon qismida ko'ramiz. Na elektron stiklo podyomnik, paroglarga nikkilar yopishtirilgan, polik taylangan, qimmat poliklardan chiqolar taqilgan, pataloglarni ham apshka qilib qo'yishgan, akkuratni qilib monitorlar qo'yilgan avtomobilga, malibur qo'yilgan, tabloni ham navorot qilib qo'yishgan. Xo'p. Video registratorlari bor mashinani. Nimasidan? Ko'rsatdim patologni aka, apshka qilib qo'ygansiz. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Mana stoplarni ham chiroyli stoplardan qo'yilgan avtomobilga. Temir metan gaz, zapaska balon joyida turibdi yap yangi. Qo'llarini ham holati yaxshi. Aka, qadoy korobkalarda ishi yo'qmi aka? Bez xarajat mashinami? Bez xarajat. Motormi yemaydimi? Kraskasi qayerda bor aka? Umuman sepilgan joyi yo'qmi? Polni radnoymi? Ham yo'q. Narxini qancha beribsiz? 5000. 5 ga balon aka? Necha qilib beribsiz? Bozor narx qildimi? Ha, uyda 4700 qildi. 4700? Zo'r narx bo'pti aka. Ha, nasiya qilishdim. Narxga necha qilib berasiz? Narxga 4700 beraman. Turi ham qilsak bo'ladi, naq pulga aka, bir sanasi sanab o'tib ketsa. Bo'lmaydi. 4700 bo'lishi. Variant batergacha. Yo'q. Faqat naqdan pul aka. Telefon nomeringiz. Variant ko'ramiz, kelsak. Gaplasa bo'ladi ham aka. Telefon nomeringizni aytavering. 93. 93lik. 337. 347. 46 44 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin.